Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kanali kuzatuvchilari va bizning aziz muxlislar. Videoroliklarimiz keng tarqalishi uchun iltimos like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Agarda kanalimizga yangi yoki mehmon bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying. Oilangizga baxt, omad, sog'lik va barokat tilagan holda o'z videorolikimizni boshlaymiz. Meni bir qiyomatlik do'stim bor. U bilan aka-ukadan ham yaqinmiz. Oramizda hech qanday sir yo'q. Hamma dard alamlarimizni bir-birimizga aytib yozilamiz. Xullas, u juda yaxshi yigit. Bilmadim, hayot yaxshi insonlarni ko'p sinaydimi? Bir kuni oldimga juda xomush keldi. Hayotdan to'ygan insondek, "Nima bo'ldi do'stim?" deb ahvolini so'radim. Uning ko'zlarida yosh miltilladi, yuzida alam zohir, ko'zlarida dahshat qotib qolganga o'xshardi. Va birdan do'stim, meni hayotim tamom bo'ldi. Bunday azobni qaysi gunohlarim uchun menga Xudo yubordi deya yana yig'lay boshladi. Erkak kishining ko'z yoshlari juda og'ir bo'larkan, o'kirib yig'lardi. Men uni amallab yupatganimdan keyin gap boshladi. Bilasan, dadam mana 3 yildirki chet elda yuribdi. Men oilamni eng kattasiman. Onam menga suyanardi. Ularni juda yaxshi ko'rardim. Ko'zida bir tomchi yosh ko'rsam tamom bo'lardim. Lekin afsus, bir oy oldin onam menga "O'g'lim, menga telefon olib ber" deb qoldi. Hayron bo'ldim. "Onajon, uyda o'tirasiz. Sizga telefonni nima keragi bor?" dedim. "Ha, endi bolam, zerikdim-da. Sen kun bo'yi ishdasan. Seni sog'inib ketaman-da bolam. Keyin buvanglar bilan ham gaplashaman-da" deb ko'zlariga yosh ola boshladi. "Xo'p onajonim, sizga shu telefonni olib beraman. Siz xursand bo'lsangiz bo'ldi. Onajon" deb yuzlaridan o'pib chiqib ketdim. Ertasiga qora kunga deb asrab yurgan pulimga yana qarz qavola qilib onamga telefon olib berdim. Juda quvondilar. Lekin shu kundan o'zgardilar. Endi tez buvimlarnikiga boradigan, soatlab xonasida telefonda gaplashadigan odat chiqardilar. "Ha, mayli, yozilsa bo'ldi-da" deb indamay qo'ya qoldim. Lekin bir kuni telefonini qo'limga olib, u yoq bu yog'ini tekshirayotib, dahshatdan qotib qoldim. Unga shunday behayo SMSlar kelgan ediki, bularni ko'rib o'limimga ham rozi edim. Xayolimda ming xil xayol edi. Hech ishongim kelmasdi va buni aniqlashga kirishdim. O'sha nomerni o'zimni telefonimga yozib oldim va tunda unga qo'ng'iroq qildim. Bir erkak oldi. U bilan zudlik bilan ko'rishmoqchiligimni, tezda kelishini aytdim. Joyini belgilab, oldin o'zim bordim. Birozdan so'ng u keldi. Uni kelib menga qo'l uzatdi. Men qo'liga qo'l cho'zmadim. "Xo'sh, nimaga chaqirding meni? Sen o'zi kimsan? Menda nima ishing bor?" dedi. Men telefondagi SMSlarni ko'rsatib, "Bu seni ishingmi? Javob ber" dedim. U "Bamayli xotir, ha, men ishim. Men onangni, ya'ni uni sevaman" dedi. Boshimga birov gurzi bilan tushirganday bo'ldi. O'zimni qo'lga ola olmay, yuziga musht tushirdim. Yerga yiqilgandan keyin ayamay duch kelgan joyiga tepa boshladim. Odamlar meni ajratishdi. Men u yerdan ketdim. Uyga kiriboq onamning qizargan ko'zlariga duch keldim. "Bolajonim, senga bir gap aytmoqchiman. Anchadan beri senga ayta olmayapman" deb telefondagi SMSlarni ko'rsatib yig'lay boshladi. Bu erkakni tanimayman. Har kuni menga qo'ng'iroq qilib, ko'p xunuk gaplarni gapiradi. Dilimga ozor beradi. Undan qanday qutulishni bilmay qiynalib ketdim. "Dadangni juda yaxshi ko'raman. Unga hatto xayolimda ham xiyonat qilmayman" deb yig'lay boshladilar. Men karaxt ahvolda edim. So'ng onamni bag'rimga bosib, yuzlaridan silab, "Tashvishlanmang, men borman-ku. Nega oldinroq aytmadingiz onajon? Sizdan men shubhaga borib yuribman. Kechiring meni onajon, kechiring meni" deb ham yig'lay boshladim. Xonamga chiqib, yana yig'lay boshladim. "Ey Xudo, meni afv et. Onamdan shubhalanganim uchun meni afv et" deya yolvorardim. Ertalab turib, odatdagidek ishga yo'l oldim. Yo'lda telefonim uyda qolganini bilib, darhol ortga qaytdim. Uyga kirib, telefonimni olib qaytayotsam, oshxonadan g'alati ovoz eshitildi. Yaqinroq borib, quloq sola boshladim. "Nimalar deyapsiz, jonim? Men ham sizni sevaman. Buni bilasiz-ku. Nima?
O'g'lim sizni urdimi? Yaxshiyam boshqa hech narsa demabsiz. Unda o'ldirib qo'yardi. Kecha zo'rg'a ishontirdim. U kuchli bo'lsa ham soddadir. Hozircha gaplarimga ishondi. Bilasiz-ku jonim, rol o'ynashda menga yetadigani yo'q. Ertagami? Yo'q, ertaga ko'risha olmaymiz. Ertaga yakshanba. O'g'lim uyda bo'ladi. Yaxshisi, dushanba uchrashamiz. Ha, men ham sizni sog'indim-da jonim. Sizni erkalashingizni sog'inib ketdim. Ha, umi telefon qilyapti. Unda ko'nglim yo'q. Men faqat siznikimanu jonim. Tezroq ko'rishaylik. Mayli asalim, keyin gaplashamiz. Xo'p jonim. Men indamay tezda uydan chiqib ketdim. Yo'l bo'yi o'ylay boshladim. Buni aniqlayman. Albatta aniqlayman dedim o'zimga o'zim. Ishdan kelsam, dasturxon atrofida ukalarim, onam o'tirib, meni kelishimni kutib o'tirishgan ekan. Kelib, dasturxonga kelib o'tirdim. Ovqatga qarab, ko'nglim behuzur bo'ldi. Ilk bora onam qilgan ovqatdan hazar qilayotgan edim. Qornim to'q deb kirib yotdim. Qani edi ko'zimga uyqu kelsa, bir amallab tong ottirdim. Erta saharlab ketayotsam, qayoqqa bolam? Bugun yakshanba-ku dedi. Men bugun buvimlarning oldiga boraman. Dadam aytgan edi, dam olsang, buvingni ko'rib kel degandi. Shunga ketyapman. Ertaga u yerdan nari ishga ketaman. Meni kutmasdan uyni qulflab o'tiringlar deb ketdim. So'ng kuta boshladim. Nihoyat oradan 2 soat vaqt o'tib, onam uydan chiqdi. Darhol yashirindim va kuzata boshladim. Ko'cha boshiga chiqquncha kuzatdim. Ko'cha boshida taksiga o'tirib ketdi. Men ham shoshib, taksi to'xtatib, ana o mashinaning orqasidan yuring aka, iltimos tezroq bo'ling dedim va shaharda kichik rayonlardan birida mashina to'xtadi. Men ham tushib, ularning ortlaridan yura boshladim. Ko'p qavatli binolarning biriga kirib ketishdi. Men ham darhol ularning orqasidan chiqdim va muammoga duch keldim. Ular qaysi kvartiraga kirishganini bilmay qoldim. 1-2 kvartirani taqillatib ko'rdim. Tabiiyki boshqalar ochishdi va oxir tavakkal deb bir xonani taqillatdim. Hozir anchadan keyin tanish erkak hozir dedi. Bu o'sha men do'pposlagan erkak edi. Zarb bilan eshikni tepdim va qarshimdagi xonadan men o'zim uchun o'zimdan-da ortiq yaxshi ko'ruvchi inson, begona erkak og'ushda to'lg'onib, dahshatli holatda yotardi. Ovozimni boricha bo'kirdim. Otilib xonaga kirdim va onamni yo'ldan urgan iflosni yana do'pposlay boshladim. Menga endi qizig'i yo'q edi. O'lsa ham achinib o'tirmasdim. Bilaklarimga kuch yog'ilardi. Bu nomus kuchi edi. Onamga hatto qaramadim. Shoshilib ustiga bu tashagan bo'ldi va menga yalina boshladi. Unday qilma bolam, hozir o'ldirib qo'yasan deb aytgan gapiga chiday olmadim. Nima? Bolam deysanmi sen iflos? Bunga endi haqqing bormikan? Men uchun o'lgansan, tushunyapsanmi? Haqqing yo'q seni. Meni bolam yo'q deyishga dedim. Endi sen men uchun o'lgansan. Sendan voz kechdim deya aytmasdan u yerdan ketdim. To'g'ri, sen oldinga keldim, do'stim deya gapini shu yerda tugatdi. U yana yig'lay boshladi. Ko'nglim buzildi. Unga nima deyishni, uni qanday yupatishni bilmasdim. Uni onasini yaxshi bilaman deb o'ylardim. Afsus. Azizlar, bu voqea shu yilning aprel oyida bo'lib o'tgan edi. Kimgadir bu hikoya ertakdek tuyular, lekin bu ayni haqiqat. U yigitni keyingi taqdiri nima bo'ldi deysizmi? Bu endi boshqa hikoya. Aziz kanalimiz kuzatuvchilari, men sizlarni hamma